alaykum Afoyal muxlislari va yana siz bilan Kamina Parviz. Bugun Afoyal yangiliklari bilan tanishib o'tamiz. Azizlar, Afoyal yangiliklari bir qancha tanaffusdan so'ng mana yana efirda. Biz bu uchun albatta sizlardan uzr so'raymiz. Bugungi yangiliklarimiz o'ylaymizki siz uchun albatta qiziq bo'ladi va ular bilan tanishib chiqishni boshlaymiz. Azizlar, sizlarni hozir AFL Kubokining play-off jadvali bilan tanishtirmoqchimiz. Bu jadval albatta hozirgi bo'lib o'tayotgan Euro 2020 musobaqasiga o'xshash tarzda ana shu strukturada bo'lib o'tadi. Azizlar, barchangizga bu jadval tushunarli deb o'ylaymiz va hammaga omad tilaymiz. Eng kuchli o'yin deb biz Oman hamda Inter jamoalari o'rtasidagi o'yinni tanladik, chunki bu o'yinda ham yuqori tempdagi o'yin kuzatildi hamda Oman jamoasining goliga Irsanir Dilshod mualliflik qildi, unga pasni esa Navkarov olim uzatib berdi. O'yin juda ham ko'tarinki ruhda o'tdi. Interning qanchalik kuchli qarshiligiga qaramay, Oman jamoasi 1-0 hisobida g'alaba qozondi. Azizlar, turnirimizda rekord natija qayd etildi. Ya'ni Nibex hamda Fighter uchrashuvlari juda ham qiziqarli tarzda bo'ldi. Ya'ni bu o'yinda 24 ta gol urildi. 24 ta. Nibex jamoasi Fighter jamoasini 21-3 hisobida yengdi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, Mirsaidov Begzod bu o'yinda pentatrik qayd etdi. E guruhini alohida ta'kidlab o'tamiz, chunki bu guruhda Chilonzor hamda Toshkent jamoalari o'rtasida qiziqarli bahs bo'lib o'tdi. Qiziqarlisi shundaki, Chilonzor jamoasi 2-2 hisobini qayd eta turib, keyingi bosqichga birinchi o'rin bilan chiqdi. F guruhida intriga. F guruhidagi Dinamo, Jomi, Shayxontohur jamoalari 9 ochkodan to'plashdi. Eng qizig'i shundaki, oxirgi 5-chi turda kim 1-chi o'rinni yoki 2-chi o'rinni yoki 3-chi o'rinni qo'lga kiritib, play-offga chiqa olarkan. Bunisi hozircha bizga qorong'u. Buni biz oxirgi 5-chi turda bilib olishimiz mumkin va barcha jamoalarga omad tilaymiz. Azizlar, gruppa A yana bir qiziqarli intriga, Mibex hamda Gips Dekor jamoalari o'rtasidagi 5-chi turdan o'rin olgan o'yin bu guruhda kim birinchi o'rinni olishini hal qilib beradi. Zero jamoalar hali bir marotaba ham mag'lubiyat nimaligini bilib kelishmayapti. Endi 5-chi turda biz buni bilib olishimiz mumkin. Endi navbat Italiya chempionatiga. Bu chempionatda biz juda ham ko'p qiziqarli o'yinlar guvohi bo'ldik. Shulardan Torino hamda Fiorentina o'rtasidagi bahs juda ham qiziqarli tarzda o'tdi. Bu o'yinda 6-6 hisobi qayd etildi. Shuni ta'kidlash kerakki, bu o'yinda birinchi bo'lib hisobni Fiorentina jamoasi ochgan bo'lsa-da, Gambekov Shamil Fiorentina jamoasi murabbiyi va o'yinchi murabbiy desak ham bo'ladi. Bu o'yinda jamoasini g'alabaga yetaklayotgan bir vaqtda 4-1 hisobida yutayotgan Fiorentina o'yin oxiriga borib 6-6 hisobini qayd etdi. 9-chi turda Fiorentina bilan 6-6 hisobini qayd etgan Torino jamoasi 10-chi turga kelib Atalanta jamoasini 6-3 hisobida dog'da qoldirdi. Qizig'i shundaki, bu o'yinda Torino juda ham bir boshqacha o'yin namoyish etdi. Futbolchilar bilan ko'tarinki ruhda o'ynashdi. Atalanta jamoasi har qancha urinmasin, Torino jamoasiga 6-3 hisobda mag'lub bo'ldi. Azizlar, Italiya chempionatida yana bir qiziqarli o'yin Napoli hamda Lazio jamoalari. Bu jamoalar juda ham qiziqarli o'yinni biz uchun taqdim etishdi. Zero bu o'yinda barcha Lazioning ustunligini kutgan edi. Lekin Napoli jamoasi Lazio ustidan 6-1 hisobida g'alaba qozondi. Afoyal muxlislari,
sizlar uchun yana bir quvonchli xabarni tayyorlab qo'yganmiz. Ya'ni Angliya Premier Ligasi tashkil etilganligini rasman e'lon qilmoqchimiz. Siz bu chempionatda qatnashish uchun ro'yxatdan o'tishingiz, o'zingiz yoqtirgan jamoa nomini band qilishingiz mumkin. Sizlardan shoshilib qolishingizni so'rar edik, chunki joylar cheklangan va musobaqamiz tez kunda start oladi. Azizlar, shu bilan biz Afrika yangiliklarining navbatdagi sonini yakunlaymiz. Bu son sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib bizni qo'llab-quvvatlashingizni so'rab qolardik. Agarda qandaydir fikr va mulohazalaringiz bo'lsa, videosidagi kommentariyada fikrlaringiz bildirishingizni so'rab qolardik. Bizning ligada o'ynang. AFL bu sizning ligangiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.